Kundalik xarid qilish uchun qanday mezonlarga ko'ra do'kon tanlaymiz? Albatta, muhim komponentlardan biri bu sifat, hamyonbop narxlar va uning joylashuvi. Hammasini birlashtirish unchalik oson emas. Ammo poytaxtimizda tez sur'atlar bilan kengayib borayotgan B1 do'konlari ushbu konsepsiyaga juda muvaffaqiyatli amal qilmoqda. Fransiyaning Shiver brendining navbatdagi 27-chi filiali Mirzo Ulug'bek tumanidagi Qorasuv 2 massivida o'z eshiklarini ochdi. Ochilish marosimida xorijlik investorlar va boshqa faxriy mehmonlar ishtirok etdi. Fransiyaning O'zbekistondagi elchisi o'z nutqida B1 do'konlarining paydo bo'lishi nafaqat xaridorlar, balki mahalliy ishlab chiqaruvchilardan gina iborat bo'lgan tovar yetkazib beruvchilar uchun ham ko'plab qulayliklar yaratishini ta'kidladi. Bundan tashqari, yangi do'kon bu yangi ish o'rinlari ham demakdir. Shuning uchun bundan barcha yutadi va nihoyat qizil tasma ham kesildi. B1'ga xush kelibsiz. O'zbekiston biz uchun 30 million aholiga ega o'sishda davom etayotgan juda muhim davlat. Bir necha hafta oldin biz prezident bilan uchrashdik va men unda mamlakatni modernizatsiya qilishga bo'lgan juda katta ishtiyoqni ko'rdim. Biz bu yo'nalishda o'z hissamizni qo'shmoqchimiz. Maqsadimiz sifatli mahsulotlarni arzon narxlarda taklif qilish. Bugungi kunda 150 ta yetkazib beruvchilar, mahalliy ishlab chiqaruvchilar bilan hamkorlik qilmoqdamiz va bu safni kengaytirish niyatidamiz. Ochilish mahalliy aholi uchun haqiqiy bayramga aylandi. Agarda kattalar darhol xarid qilishni boshlashgan bo'lishsa, bolalar sharlar va qo'llariga chiroyli rasmlar chizish imkoniyatidan iborat bayramona atmosferadan bahramand bo'lishdi. Biz esa hamyonbop narxlarning siri nimada ekanligi bilan qiziqdik. Первый магазин мы открыли в декабре 21 года. Birinchi do'konimizni 2021 yil dekabr oyida ochdik. Bugun esa 27-chi filial ochilmoqda. Ushbu vaqt davomida biz O'zbekiston, Tojikiston, Polsha va Fransiya uchun maxsus 13 ta markani ro'yxatdan o'tkazdik. Biz 1000ga yaqin xususiy markali mahsulotlarni faqat mahalliy ishlab chiqaruvchilar bilan hamkorlikda yaratdik. Bugungi kunda assortimentimiz 2000ga yaqin pozitsiyani o'z ichiga oladi. Ularning 50% o'zimizning markadagi mahsulotlarga to'g'ri keladi. Bu bizning asl maqsadimiz edi. Bu tovarlar sifati va narxlarini nazorat qilish imkonini yaratib beradi. Fransiyada prezidentimiz tashrifidan keyin bizga juda katta hurmat paydo bo'ldi. Ve şunday investorlar bana bizge kirib, biz bilan işlegin. Aldın ham bular çakırganımız, çorlaganımız birle işleşge. Deki bana nasip eken bana bugün şu royapge çıktı. Bu albatta davlat müstavandan yurtdili etken uzadı köredigen siyaset torkasından kep çıkı yaptı. Çünkü açıqlik de demokratiya bugün gününde Özbekistan'da en asosiy bir tamoyillarni aylangan uchun Yevropa ishlab chiqaruvchilari, Yevropa katta investorlari bu yerga kelyapti. Menimcha bu oxir emas, bu hali kuchayadi. Va albatta bundan xalqimiz manfaatdor bo'ladi. Do'kon juda ham qulay. Mahnavolari har doim har xil magazinlardan ko'ra ancha arzon. Ham yaqin bizga, juda ham qulay ekan, yoqdi. Buni o'zi birinchi Instagramda ko'rgandim, ochilish vaqtida. Men Instagramda ko'rganda hamma xursand edi. Mana bu yerda ochilishini ko'rgandan keyin xursand bo'ldim. Bu yerda narxlari oddiy do'konlardan ancha arzonroq, yaxshiroq ekan. Keyin bu yerda men bilmagan yaxshi tovarlar ham bor ekan. B1 do'koni o'z eshiklarini ochishi bilan bir zumda odamlarga to'ldi va ularning hech biri bu yerdan bo'sh qo'llar bilan chiqib ketayotgani yo'q. Narxlarga kelsak, ular rostdan ham hamyonbop. Sifatga kelsak, bu yerga o'zingiz tashrif buyurib, bunga baho berishingiz mumkin bo'ladi. Keling, birinchi xaridorlarning taassurotlari bilan qiziqib ko'ramiz. Katta chiroyli shinam do'kon. Men bu yerda 45 yildan beri yashayman va bu yerda bu kabi do'konning birinchi ochilishi. Alloh rozi bo'lsin, omad tilayman. Biz ham o'z navbatida xaridlardan bahramand bo'laylik. Narxlar har doim shunday real bo'lsin. Juda yoqimli joy. Uyim yonida shunday Yevropa darajasidagi do'kon ochilganidan xursandman. Mahalliy ishlab chiqaruvchilarimizni qo'llab-quvvatlayotganlarga katta rahmat. Hammaga omad tilayman. Ko'rib turganingizdek, barcha yosh toifadagi mehmonlar do'kondan mamnun. Kompaniya esa bunda to'xtab qolmaydi. Assortiment liniyasi filiallar soni bilan bir xil tarzda yanada kengayadi. Yil oxirigacha do'konlar sonini 50 taga, keyin esa 100 taga yetkazish rejalashtirilgan. Shundan so'ng B1 do'konlari respublikaning boshqa hududlarida ham paydo bo'la boshlaydi.